Assalomu alaykum hammaga. Manda kecha hamma xavotir olibdi. Bu barakamera edi, hozir o'shanga yana ketyapman, hozir ko'rsataman. Mandan kecha xavotir olganlar, mana bunaqa joy. Ahvolim yaxshi. Barakameraga kelyapman. Tezroq oyog'iga turib, tezroq sizlar uchun ijod qilish uchun xavotir olmanglar. Kislorod, miya, hamma joyda havo, kislorod oladi, badanlar yarani tez tuzatadigan. Barakameraga kelyapman, shunga keldim. Assalomu alaykum hammaga birinchidan rahmat, menga duo qilib, meni qo'llab-quvvatlab yozayotganlarga. Men abdominoplastika liposatsiya qildirganman 3-mart kuni. Shu bilan 25 kundan buyon men yotdim. Menda nekroz bo'lib qolgan, operatsiyamni ertasi kuni qora o'sha dog'ni ko'rdim. Bu nima desam, gematoma bu qon talashib qolgan, ketadi deyishdi. Shu bilan 25 kun shuni ketishini xohlab, keyin 25 kundan keyin xavotir olib boshqa doktorlarga jo'natsam, bu nekroz, srочно qarating deb bir emas, 5-6 ta abdominoplastika boshqa vrachlar menga aytdi. Keyin men bularga aytib, janjal qilganimdan keyin mana 5 kun bo'ldi, men apparatni qo'yishdi. Qoramni, qora joyini olib tashlanglar dedim. Qora joyimni olib tashlangan, mana hozir 5-kun уже olingan. Qo'lni qorin ochilib yotibdi, yog'i bilan mana shu apparat gubka qo'yib qo'yilgan. Shu bitta iltimosim sizlardan, bu medkonsultant klinikaga boykot e'lon qilib, bu yoqqa kelib hech qachon не только abdominoplastika, liposatsiya, любой operatsiyani qilmanglar. Mana operatsiya qilgan 2002-yil bolani ustozlari Gulistondan kelgan, dokumenti yo'q bo'lgan insonlar mana operatsiya qilgan, institutda o'qigan, operatsionniga kirishi mumkin emas bo'lgan insonlar operatsiyonida qo'pol qilib aytganda qassoblik qilgan. O'shaning uchun hech qanaqa даже qo'linglarni privязка qilgani ham bu yoqqa kelmanglar, boykot e'lon qilishinglarni so'rayman sizlardan. Hammaga rahmat, boringlarga shukr.